Ba'zida eng muhim gaplar so'z bilan emas, ishora bilan aytiladi. Bunday deganimning sababi bu video aynan shu haqida. Oldingi videolarga o'xshab buni ham o'tkazib yubormang va oxirigacha ko'ring. Bir savdogar Hindistonga borish uchun yo'l tadorigini ko'ra boshladi. Savdogarning chiroyli to'tisi bo'lib, uni qafasda saqlar edi. Safarga ketishdan oldin savdogar to'tisidan so'radi: "Ey go'zal qushim, senga Hindistondan nima keltirishimni istaysan?" U shunday dedi: "U yerdagi to'tilarni ko'rsangiz, mening ahvolimdan ularga xabar bering. Mening begona yurtda qafasda ekanligimni, hasratda azob tortayotganimni, ular esa daraxtzorlarda, tog'u toshlarda bemalol erkin yayrayotganini eslating. Shuni menga ravo ko'rishadimi? Hech bo'lmasa bir safar men g'aribni ham yodga olishsin", dedi. "Men ham baxtiyor bo'lishni juda xohlashimni yetkazing. Boshqa hech narsa istamayman", dedi. Savdogar yo'lga tushdi. Kecha kunduz yurib va nihoyat Hindistonga yetib bordi. Yo'lda qoyaliklarga qo'nib turgan bir necha to'tini ko'rdi. Otini to'xtatib ularga: "Men falon mamlakatdan falonchiman. Tijorat uchun bu yerlarga keldim. Mening bir to'tiqushim bor. Sizlarga salom aytdi va bunday deyishimni tayinladi", deya to'tiqusining gaplarini yetkazdi. Savdogar so'zlarini tugatar-tugatmas to'tilar titrashdi. Nafas qaytib o'lib qolishdi. Savdogar aytgan so'zlariga pushaymon bo'ldi. "Men nima qilib qo'ydim? Bechora qushlarning o'limiga sababchi bo'ldim. Hoynahoy bular bechora qushimning yaqinlari, yor do'stlari bo'lsa kerak", deb o'yladi u. Oradan ancha vaqt o'tib, savdogar savdo sotiqni tugatdi va uyiga qaytdi. Uyiga tashrif buyurgan mehmonlarga safar taassurotlarini so'zlab berdi. Hamma uyiga tarqagach, to'tiqush savdogardan so'radi: "Mening istagimni yetkazdingizmi? Hamjinslarim to'tilar to'dasini ko'rdingmi? Nima degan? Nima ko'rgan bo'lsang ayt, meni xursand qil." "Suyukli qushim", dedi savdogar, "meni kechir. Biroq gapirmaganim yaxshiroq deb o'ylayman. Chunki hali ham bema'ni xabar yetkazib yo'l qo'ygan xatoim uchun ich-etimni yemoqdaman. Kel, yaxshisi gapirmay qo'ya qolay." To'ti holi joniga qo'ymagach, savdogar istamaygina so'zlay boshladi. "Sen aytgan joyga borib, do'stlaring bo'lmish to'tilarni ko'rdim. Aytgan so'zlaringni va salomingni yetkazdim. Ammo ular bu xabarga chiday olishmadi. Titrab bemajol qolishdi. Oxiri o'lishdi. Shu sabab rosa pushaymon bo'ldim. Nachora, g'isht qolipdan ko'chgan edi." Savdogarning bu so'zlarni eshitib, to'ti ham qafas ichida titray boshladi. Birozdan so'ng harakatsiz qoldi va yiqilib o'ldi. Buni ko'rgan savdogarning hushidan boshi uchdi. Yig'lab siqtadi: "Ey sevimli qushim, senga nima bo'ldi? Nega bu holga tushding? Men nima qilib qo'ydim?" Shunda o'lik to'tini qafasdan chiqarib derazaning chetiga qo'ydi. U yerga qo'yar qo'ymas to'ti darhol jonlanib uchdi va bog'dagi bir daraxtning baland shoxiga qo'ndi. Savdogar shoshib qoldi. "Ey sayroq qushim, bu ne hol? Aytchi, bu hiylani qanday o'rganding? Meni qanday aldading?" deb so'radi beixtiyor holda. To'ti qo'nib turgan joyida aytdi: "Hindistonda ko'rganing to'tilar mening salomimni olgach, o'zlarini o'likka solib, menga xabar yo'llashdi. Agar qutulmoqchi bo'lsang, o'l, deyishdi. Ko'rib turganingdek, aytganlariga rioya qilib, asirlikdan qutuldim.
degan ekan. Xulosa: aql bilan topilgan yo'l ba'zan kuch bilan ochilgan eshikdan ko'ra mustahkamroq. Bundan tashqari, kimki bunday ramzlarni tushunsa, hayotning yashirin yo'llarini ham ko'ra oladi. Xulosa: bu hikoya sizga yoqdimi? Biror nimani o'rgandingizmi? Fikrlaringizni izohlarda qoldiring. Va kanalimda yana bir qancha shunday videolar bor. Tomosha qilishni unutmang.